Oyijon, men sizga qanday kelin bo'loldim? Xizmatingiz to'liq ado eta olmadim. Goho ranjidim to'g'ri so'zingizdan, goh esa qadringizga yeta olmadim. Qaynonalik qilmadingiz ayrimlar kabi. Mendan ko'p narsani qilmadingiz talab. Bir shirin so'zimga jonini bergan, aytsam kam, rahmatim ming martalab. Men sizdan o'rgandim juda ko'p narsa. Hayot darslarida ustoz bo'ldingiz. To'g'rilab kamchilik xatolarimni meni hamisha e'zoz qildingiz. Talashib qolsak gar o'g'lingiz bilan, bo'ldingiz hamisha siz mening tomon. Sizdayin qaynona bormikan yana? Ayb menda bo'lsa ham demadingiz yomon. Bir piyola choy bersam ming mehr bergan. Nabirasim farzandidan ko'p suygan o'ziz. O'zidan-da ko'proq bizni o'ylagan. Dard cheksak bizdan ko'p kuygan ham o'ziz. Besh vaqt namozin kanda qilmagan. Shomu sahar biz uchun bo'lgan duoda. Men ham duo qildim, sizday qaynona ko'paysin ilohim butun dunyoda. Oyijon, umringiz bo'lsin ko'p uzoq. Qadringiz tilda emas, dilda bilgayman. Qizim deya qabul qildingiz uyingizga. Men ham sizni qaynona emas, ona degayman.